Ana bugun nechi число? Mana bugun 17 aprel. Jo'jalarimiz takini almashtirdik, suvchasini almashtirdik. Faqat shu jo'jalarni ichidan bitta mana shunisini sal lanchroq, mana shu koreyschamiz, qolgani topib yuribdi. Tuxum qolmagandi, hozir faqat start berdik. Har kuni ertalab, обед, kechqurun tuxum beryotgandik, qaynatilgan tuxum. Kam ertaga ertalab yo kechqurun bermasam, ertalab. Bitta jo'jamiz sal bundayroq, qolgan hammasi dirkillab chopib yuribdi. Havo ham не то, 1-2 kunlarga yaxshi bo'lib qolsa, Xudo xohlasa, dalaga qo'yib yuboramiz bularni. Kattalarni ayirib, o'rniga kichkinalarni olib kelamiz. 30 ta yana kichkina olib kelsak. Mana shu. Qora Shahzoda, Brahma tochkali, Uxili, Vakanzi va to'rtta koreyscha bor. 21 ta jo'jamiz.